Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Ozgina quyosh chiqib qolyapti, to'g'risini aytadigan bo'lsam. Xo'p, Namangan Norin mashina bozoridan Damazlarimizni taqdim etdik. Ko'ringlar, bu Damaz 1lardan ham bor, 1.5 ta. Egalar ruxsat bergani chiqardi sizlarga. Undan tashqari kechki video qo'yamiz, xudo xolasa. Bu tomondan Matiz, Spark, Lada Kanila va Nexia 1 2lardan ham taqdim etdik. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring, do'stlaringizga foydali sahifa qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar. Telegram kanalimiz omadli 95 ga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa. Videoda ko'rinmagan qisqa narsalarni u yerda taqdim etamiz. Bo'lmasa videolarimizni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim do'stlar. Namangan Norin mashina bozoridan sizlarga Damazlarimizni taqdim etamiz. Mana birinchi avtomobilimiz dehqonbob, puli yengilroq, xudo xolasa, malushin svetda 2009-yil do'stlar. Lekin avtomobilimiz to'rtta bo'lonlari, holatlari pashti yangidek. Xo'p. Avtomobilimizning faralari va to'rtta bo'lonlarimiz 12 shirok yumshoq bo'londa holatlari pashti yangidek turibdi do'stlar. Endi salon qismlarini ko'ringlar buni. Aka, buni kraskalari qanday ekan? Arqada petnosi bor. Arqada petnosi bor. Qolgan joyi toza. Xo'p, 2009 super variantda 5 ta korobka do'stlar, magnitofonlarimiz va tarpeda qismlarining holatlari yurgani 457 ming. O'ziniki. Sidinalari, chexollari, nilonlarimiz va polilarini ko'ringlar. Oldichoklarini ko'ringlar do'stlar mana. 2009-yil. Xo'p. 65 tarik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida va avtomobilimiz mana ortadan ko'rinishi umumiy holatda, xudo xolasa. Endi do'stlar, bularni oldin qasd qilib boralarini original bo'lishi chiqdi. Yilga qaraganda. Xo'p, mana yonchoqlarining holatlari lekin yaxshi mana. Va mana, qaranglar do'stlar, germetikni bunday bossalaring, qo'llaringni izi chiqishi kerakda. O'shanda zavodchi germetik bo'ladi. Mana salonni choklarini holatlarini ko'ringlar do'stlar mana. Umumiy holatda tomlari lekin stoykalarida ashifga bo'lmagan. Holatlar yaxshi holatda turibdi. Xo'p, aka avtomobilimiz motorda rasodlari qanday? Yo'q, rasod yo'q. Motorda rasodlari yo'q. Mos ovozlarichi aka? Mos korobkalarichi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5.5 ming dollar kami bor, 2009-yil do'stlar mana. Arqa kapotda dedingiz aka? Bir shapaloq petnos bor. Qolgan joyini ustasini kirib tekshirtira olaveradi. Xo'p, aka bermaganingiz bo'lgandir. Yo'q, birinchi chiqib chiqishim bo'lgan. Yo'q-ku. Aka, xudo xolsa real xaridorlar, naqdga to'g'ri ham pastga osmini qo'yib berasizmi? Atrofida gaplashib ko'raveramiz, naqd bo'lsa. Tevaroqda. Xo'p, variant yo'llari bormi o'zi buni? Variant gaplashib ko'raveramiz, bir oy. Bir oyga pulini yig'ib olguncha. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 94lik 207 65 77 raqamiga telefon qilib do'stlar, telefon qilib batafsil ma'lumotni olasizlar. Mana 2009-yil arqa kapotda bir shapaloq deb petnosi bor ekan, qolgan joylarini toza deb o'tilyapti. Dokumentdan muammo yo'q. Xo'p bo'ladi. Sizlar davom etamiz mana. Navbatdagi avtomobilimiz 2017-yil. Mana o'zlaringiz ko'ringlar, xudo xolasa bir qator bahosini beraverasizlar keyin o'zlaring. Shoshilmasdan xudo xolasa. Balonlarimiz 12 balonda zavodskoy kalpayda turibdi. Xo'p, 2017-yil salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. 2017 arqa kapotni ochadigan, bekitadigan knopkalarimiz o'z o'rnida. Ko'pchilik o'ynaydi. U Nexiaga o'xshab shalaqayt ochilib ketadi. Bu prosta qulplab turib ochib qo'yadi xolos. Bor tarqasini bitta bosda ochilaveradi. To'g'rimi aka? Barlarimiz bor. Xo'p, sidinalarimiz ham zavodskoy holatda turibdi. Lilonim Polik va avtomobilimiz mana olchoqlarini ko'rib bahosini beraverasizlar. Yurgani ham 240 ming. Halolar. Xo'p bo'ladi. 240 ming, 40 ming kilometr yurgan. Xo'p, 65 talik temir metan gazlarimiz bor. Alqa stop faralarimiz ham originalda mana. 2017 ham keng bo'lgan super variantda do'stlar. Ana do'stlar, mana agar qulpini ochib qo'ymaydigan bo'lsangiz, alqasi knopkasi kirmaydi. Mana qo'llarini ko'ringlar buni. Ha, pol holatlari. Germetiklarini ko'ringlar. Xo'p. Aki kraskalar qanday buni? Seriyozmi? Toza. Tekshirib olaverasiz. Xo'p. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Motor bizdan emas, egasida ochilgan, lekin avto rasod qilmaydi, garantiyasi bor. Garantiyasi bor, avto rasod qilmaydi. Zavoddan chiqqandan beri bir marta motor qilindi. U motorga emas, haliga. Lekin tushunmaymiz, nimasi degadir ochgan. Aha, bo'ldi. Xo'p. Kol savat qilinmagan. Ha, kol savat qilinmagan. Narxini qancha so'rayapsiz? 6.5 ming dollar kami bor. Xo'p. Variant yo'llaringiz? Bank. Bank imkoniyati bor. Qancha puli bo'lishi kerak bankka? 3.5 ming. 3.5 ming puli bo'lsa, bank imkoniyatlari bor, xudo xolasa. Nomiga o'tib ketaveraman mashina. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 93-267-98-07 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. Do'stlar, davom etamiz mana. Navbatdagi avtomobilimiz 2014-yil, xudo xolasa yili yangiroq mana. Ko'ringlarchi do'stlar, oldida Lexus emblemalari bilan i to'rtta balonlarimiz 12 balonda holatlari ham yaxshi holatda turibdi do'stlar. Endi olgandan keyin
yo'llarga qarab turib mishabalon qo'yib olsangiz ham bo'laveradi. Spinalarda chexollar bor. Xo'p, eshik stoykalarini, eshigini yonlarini ashibga qilib qo'yib, orqa tomonlarini lilolimlarimiz va polilar mahsulotlari, oldichaklarini ko'ringlar do'stlar. 2014 ga 15 deb o'tilyapti. 332 000 km yurgan zavodskoy magnitofonda mana 2014 dan chiqqan do'stlar, mana shu magnitofonlarimiz 2021 gacha hozir chiqib kelmoqda, xudo xolasa. Xo'p, mana o'rta chotlarini ham holatlarini bir ko'rib ko'ringlar-chi. 65 talik temir metan gazlarimiz o'z o'rnida. Arkasi tofaralarimiz ham originalda turibdi. Va mana pol qismlarini ko'ringlar buni. Mana chotlarni holatlari 2014 ga 15. Aka, avtomobilimiz kraskalari qanday ekan? Kraskasi yo'q. Toza. Teshitirib olaveradi. Xo'p, motorda rasxodlari. Most ovozlari. Ovoz yo'qmi aka? Narxini qancha so'rayapsiz buni? 6200 dollar kami bor. 2014-yil. Ozgina kirishda beramiz. Ozginami aka? Variant bateriyalarichi. Kelishamiz. Aka, naqd bo'lsa bittada sanashga. Hozir qilyapman. 50 to'ra atrofida. Yo'q. Devaroqmi aka? 6000 ozgina kam bor deb o'tilyapti do'stlar. Naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 94 155 64 42 raqamli telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. O'zlaring naqd bo'lsa bitta savdo qilsalaring, balkim sizlarga berib yuborar do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi avtomobilimiz mana undan ham sal yili yangiroq, 2019-yil deb o'tilyapti. Gazlarni ko'rib turibsiz. Balonlarimiz 12 balonda turibdi. Salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Xo'p, avtomobilimiz eshigining yonida stoykalarda chiroyli qilib avshufkalar bo'lgan, Lacetti barlarimiz bor, signallarga chexollar qadalgan yangisidan lilonim polik va avtomobilimiz mana oldi choklarini ko'ringlar do'stlar. Endi bular yangi ekan, xudo xolasa muqarrilar mana mashinalarni ham germetiklari yumshadi do'stlar mana. Yangi zavodskoy mashinalar go'zal-da mana shunaqa. Xo'p, magnitofonlarimiz o'sha 2019 da chiqqan magnitofon gazlargacha o'rnatib qo'yilgan, torpeda qismlarining holatlari yurgani 36 000 km yuribdi mana. 36 000 yurgan, eshiklarini ham cho'tish g'irimli yevropkalar bo'lgan. 65 talik temir metallarimiz, orqa stofaralarimiz originalda va ortidan ko'rinishi mana umumiy holatda. Orqasi ochilsa albatta taqdim etaman vatandoshlar, mana yonchoklarining holatlari va avtomobilimiz mana hoppa, pol qismlari mana. Hop, orqa tomonda mashina borligi uchun chi ochgani qiynaldik. Polmasda. Do'stlar, ilojini borsa ko'rib boraverasizlar. Aka, dokumentlarimiz qanday bo'ladi? O'tkizish generalni? A? Liboy dokument bo'laveradi. Xo'p, generalni ham ketaveradi. Aka, kraskalar qanday buni? Sizni deyami, toza, teshitirib olaveradi. 36 000 km yurgan. Kraskalari ham toza do'stlar, gazlargacha bor. Xo'p, aka buni narxi qancha ekan? Narx 7.5 000 dollar kami bor. Aka, variant yo'llari bormi? Variant yo'llari bormi? 5000 pul bor odam telefon qiladi. Ha, do'stlar, 5000 pulli borlarga variant imkoniyatlari bor ekan. Xudo xolasa real xaridorlar bilan naqdga aka. Ha, mana shu bittada sana olib ketsin aka. 68 ga. Yo'q, ziyon qiladi. Yo'q, ziyon qolaman. 2000 ga beraman. Do'stlar, 7 ga gaplashamiz deb o'tilyapti. Telefon qiling, endi naqd bo'lsa, balkim sizga ozroq tushib beray. Telefon nomeringiz? 33 li 515 raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 2019-yil 36 000 yurgan toza gazlargacha bor, generalni ham ketaveradi. Aytamiz, navbatdagi avtomobilimiz mana 2019-yil. Aka, buni oynalari salqinlantirilganmi yo zavodskoymi? Butilishni emas-a? Mashina sumka qilingan. Salon qismlarini ko'ringlar do'stlar, 2019-yil. To'rtta balonlarimiz 13 diskka bo'linda, Nexus 3 qalpaklarda balonimiz xotlari yaxshi holatda turibdi do'stlar. Ana magnitofonlarimiz ham pionerdan qo'yib qo'yilibdi. Buni tevada barlari, ikkinchi o'r kolonkalarigacha bor. Kolonkalarimiz originaldanmi aka? Originaldan. Lavob, Lacetti barlarimiz do'stlar, endi maqtashga kirib qolmasin vatandoshlar. Avtomobilimiz eshigini yoni, stoykalari, tomlarigacha polni tashrifga bo'lgan, i sidinalarda chexollari ham yaxshi xoldan qo'yilibdi mana. Lilonim, mana undaqa polilar bilan va avtomobilimiz mana oldi choklarini holatlarini ko'ringlar. 2019-yil 42 000 km yurgan, torpeda qismlarining holatlari, rullariga mana chexollar tikib qo'yilibdi polnisda. Xo'p. 65 talik temir metan gazlari bor. Ish qilib egasi bor mashinani olyapmizmi? Yala kelib turib janjal qilib ketmasinmi?
Hop bo'ladi hozir. Mana avtomobilimizni ko'ringlar do'stlar, chokilarini 2019 ekan hali, mashina yangiga pollarigacha shunga bo'lgan. Va saldonni qaranglar, ortidan ko'rinish mana umumiy holatda barlari, keyin o'rt kolonkalar o'z o'rnida hamma yo'q, xudo xolasa navro qilib qo'yilibdi. Xo'p. Buni kiraskalar qanday? Men bilmayman, men o'zim. Akamizni so'raylayman sen. Qani endi akamiz? Aka, kiraskalar qanday mashina? Toza, toza. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? Narxini 7.5. Ozgina kelishamiz. Ozgina kelishamiz. Aka, 2019 ekan. Necha pastroq olmaymiz? 19. 2019. Xo'p. Aka, buni variant bateriyalari bormi? Yo'q, nima? O'tkazib olamizmi, generatorni ham ketaveradimi? Yo'q, o'tkazib olasiz. O'tkazib olamiz, ha. Xo'p, telefon nomeringiz? 94-lik 170 38-07 raqamiga telefon qilib akamizni o'zidan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 2019 yil polniy shumka, xo'p, kinvort, kolonka, magnitofon, yumshoq balon, gaz balon hamma yo'g'i bor. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2016 yil malushniy svetda o'zlarini ko'rib turganlaringiz. Kiraskalar qanday buni? Bitta krilosida bor. Bitta krilodami, kapalaydami? Mana bundami? Ha, bu kapalayda. İçigi ötmeyen, uzun iki detaylar. Hop, balonlarımız önerki balonda, zavatsko kalpayları bile tuttu. 2016 yıl, salon kısımlarını görüyorlar dostlar bunu. Hop, yürgen 117.000, uzun iki. Hop, sinirlerimizden zavatsko halatta dostlar. Bana polini halatını görüyorlar, ummi halat, tomları bile, ummi halatta. Lilo'nun kılınmayan polileri yok. Bana oldu çakilerinin halatları. 2016 yıl, uzun zavatsko manitafonda, super varem. 2000, hop, bir iştali karokya. 65 tane temir meten gazlarımız ama o zorunda turuptu. İyi, avtomobilimizin ortadan görünüşler dostlar. Yonçaklarının halatları ve bana pol kısımlarını görüyorlar bunu. Bana pollarının halatları. O girmetiklerimiz halatları hemen o uçta zavatsko yumuşak da turuptu. Ve salonun ortadan görünüşü ümumi halatta. Hop. Biraz yalan toz. Aşı bitti ki. Kepeleyi de bordaya. Skogancılar tozda. Dakimitler şiddet bitti uğradı. Motor açılmayan mı açılmayan mı? Motor açılmayan. Moskarabka'da avaz yok. Moskarabka'da avaz yok. Narkın kaç soru yapsınız? 6300 yapsın. Kendi mi bağlı? Pulu yetmezse banka mı kadar uğrayın? Aynı olmasam. Kaç pulu buluş gerek banka? Bu 3000 olsa yeter mi? 3000 dolar olsa yeterdi. 3000 olsa yeterdi. Hop, niçin de sır bulmasın? Niç faiz de kendi o? Kaysi bank? Neçə il keçə bilərdi? 3 il, 2 il, 1 il, 2 il keçə, 3 il keçə bilərdi. Verə bilərdi. İndi özümüz qança tez yapsaq faiz şunca kəmir olar. Xoş. Real xaridorlardan naqdə. Altını basıb özgün yoxlayıb verərsən. Bir təsənə şey. Qatış verə bilərmiz. Xoş. Naqqə bolsa. Telefon nömrələriniz. 94-lik 297 69 69 rəqəmiyə telefon qılıb batafsil məlumat alasınız dostlar. 2016-cı il 117.000 yürgən 3000 pullarınız olsa bankda imkanatlar var. Maşını özünüzün nominizə ötədi. O bankdan pulu akamızə verəsiz. Akamız ki oyundan çıxar, siz oymağı banka tələb yorarsınız. Dostlar, kommentariyədə 15-dən bağımı özü bazarda 15-ci ilədən həm göstərdiyən kələrimizə mənə Malışın Svetdə. Akə maşını özüdənmi? Maşını özüdən. Hop, kiraskalar qanday bunu 15-də? Am kapalar bilan mordadan yo o'z mordan o'zida. Alishmagan o'zinikimi? O'ziniki. Qani faralarimiz o'sha original kareskisda turibdi, lekin to'rtta balonlarimiz unaki shiroq yumshoq balonda holatlari o'rta holatda zavodsko kalpaklari bilan do'stlar. 2015 yil salon qismlarini ko'ringlar buni. Sizlardachi qo'llar bor, barlarimiz bor. Xo'p, mana liloni polilarni holatlari va ona avtomobilimizni oldi choklarini ko'ringlar. Mana girmetiklari ham yumshoq ashi mordasida bor ekan, itlariga xudo xolasi o'tmagan darajada turibdi. Yurgani ham 135 ming. Rullariga chexollar tikilgan, zavodsko magnitofon, torpeda qismlarini holatlari do'stlar. 2015 yil. Mana o'rta shoklarni ko'ringlar buni. Damperatlarimiz ham bor ekan. Xo'p, 65 talik temir metan gazlarimiz va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. 2015lar super variantida. Xo'p, orqa stoparalarimiz ham originalda do'stlar. Xo'p, norinda shunisi yaxshida mana. Anjondan bo'lsa 60 regionda olaveradi, Namangandan bo'lsa 50 partiyani olaveradi. Ja, drujniy xalqda. Xo'p, va salonni mana ortidan ko'rish. Aka, avtomobilingiz motor otilganmi? Yo'q, chin. Motor otilmagan, xudo xolasa. Moska ovozlari. Yo'q, ovoz. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz, aka? Narxini 6400. 6000 so'rayapsiz. Kami bor, xudo xolasa. O'zim o'tib beraman. Aha, aka, variant turlari bormi? Bor, beradi. Qancha puli bo'lishi kerak? 4000 3000 bo'lsa, 3000 bo'lsa ham beraverasiz, xudo xolasa.
Kelish bo'lsa bo'ldi. Do'stlar, 3000 pullaring bo'lsa ham, variant imkoniyatlari bor ekan. Dokumentlar qanday bo'lar ekan? O'tkizish, generalni ketaveradim. Generalni ham beraveramiz, apartam bo'ladi. Do'stlar, generalni ham aformatam bo'laveradi. Hech qanaqa muammolari yo'q ekan. 2015-yil do'stlar, hali 150 ming kilometr yurmagan, hali 140 ham yurmagan. Xo'p, telefon nomeringiz. 91-186-89-89-02 raqamli telefon qilib batafsil ma'lumot olasizlar mana. 2015-yil super variantda do'stlar, 3000 pullaring bo'lsa, variantda ham imkoniyatlari bor do'stlar, sizga bir paytlisa qilib qo'yinglar. Davom etamiz do'stlar, mana navbatdagi avtomobilimiz 2018-yildan ham ko'ringlar endi do'stlar. Ravon brendida chiqqanlaridan 2018-yil to'rtta bo'limlarimiz. 13 tusga bo'limda, holatlarimiz ham yaxshi, 2021 xudosi bexotir xizmatingiz qiladi. Qo'shimcha qilinmagan bakovlarimizda qo'shimchalari bilan i salon qismlarini ko'ringlar do'stlar buni. Signallarimiz ham mana zavodskiy holatda barlarimiz bor. Xo'p, eshigini yonini mastu stoykalarni ashifga bo'pti. Orqada 3 tonasida pardalari ham o'z o'rnida do'stlar. Magnitofonlarimiz almashtirilgan yaxshisiga, lekin yurgan kilometri 200 1 ming yurgan 2018-yil magnitofon boshqarilgan pultlarimiz ham o'z o'rnida. Lilonim, Polik va avtomobilimiz mana oldi shoklarini holatlarini ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. Xo'p, 65 tonlik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p, aka mashina o'zingizdanmi? Ha? Mashina o'zingizmi? Mana do'stlar, dehqonlardan so'raganlarga yonchoklarning holatlarini ko'ringlar va avtomobilimiz mana pol qismlarining holatlari. 2018-yil. Salonning ortidan ko'rinishi mana umumiy holatda. Xo'p, aka kraskalari qanday ekan buni? Ha, mana shu yerda. Mana mana shu yerda. Bo'ldimi? Qolgan joyi toza. Teshirib olaveradi. Xo'p, motorda rasvodlarchi aka? Yo'q, motor rasvodlari yo'q. Motor ochilganmi? Yo'q, ochilmagan. Most ovozlari. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6800 dollar kam bor. Xo'p, aka, dokumentlar qanday bo'ladi? O'tkizish, generalni ketaveradimi? O'tkizib oladimi aka? Ya o'tkizib oladigan bo'lsak, 62 ga bering. Narxga. Kevar odam aka, variant qilib bermaysizmi? Do'stlar, narxga sotamiz deyapti. Mashina akamiz o'zidan ekan, mashinani o'tkizib olish kerak ekan. Xo'p, 6800 dollar kam bor. Bitta mana shu yerda kraskasi bor ekan, qolgan joylari toza. Telefon nomeringiz. 89-lik 189-89-40 raqamli telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Do'stlar, davom etamiz mana navbatdagi avtomobilimiz 2009-yil vatandoshlar, mana shu svetda o'zlaring ko'rib turganlaringdek. Xo'p, puli yengil, dehqon bo'lib, xudo xolasa. Kraskalari qanday aka buni? 20% kraskasi bormi? Oldarqalarda qattiq yaltagi yo'qmi axir? Xo'p, mana avtomobilimiz oldchoklarining holatlarini ko'ringlar do'stlar. Lilonim, Polik, sixinalarda chexollari, rullar o'ziniki. Yurgan 419 ming halol aka. Xo'p, mana magnitofonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda, yaxshi magnitofondan va torpeda qismlarining holatlari 2009 super variantda 5 tali korobka ekanu mana aka. O'rta shoklarimiz holatlari do'stlar va 65 tali metallarimiz ham o'z o'rnida. Va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinish umumiy holati, xudo xolasa. Mana orqasini ochib ko'rsatib buni. Pollarni ham bir ko'rib qo'yaylik mana yonchoklarining holatlari va pol qismlarini ko'ringlar buni mana. Mana choklari bilan. Xo'p, akamiz endi buni narxini kelishtirib bersa, xudo xolasa bo'ldi. 2009-yil. Xo'p, aka motorda rasvodlari qanday buni? Motorda rasvodlari yo'q, most ovozi. Bitta ayb most ovozi bor, aka. Kiraqsak. Arqadan aka to'xtab qo'ying desa eshitaveramizmi? Gap yo'q. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 5000 dollar kami bor. Jitcha. Xo'p, variant barter yo'llari. Aka, variantga qancha puli bo'lish kerak? Yo'q, haliga bankga berishim. Aka, ana, xo'p, bankdan ekan. Aka, qancha puli bo'lsa, 2000, 2500 bo'lsa yetadimi? 2500 bo'lsa yetadi do'stlar, bankga. Mana, xo'p. Aka, necha kunda olamiz bankdan? Bir kunda. O'zi yordam berasa, aka, buni keyin nomimizga o'tib ketadi-da mashina asrazi. Kim mashinadan bankdan pulni olamiz, sizga narx beramiz. Mashina nomimizda oyma-oyiga 1 yilga olamiz, necha yilga olamiz aka? 2 yilga olamiz. Aka, qancha erta yopsak shuncha foizi kamayadimi? Foizi kamayadi. Aka, mana shu mashinamiz mana u realni narxga misol uchun 4.5 mingga bersangiz. Qani? Qanchaga bank bo'lsa 2 yilga shuni atrofida qanchaga aylanib qolishi mumkin? 5.5 ga aylanib ketami? Yo'q, 5.5 yetmaydi-da. Bo'la. Do'stlar, 5.5 yetmaydi deb o'tilyapti. Dokumentlardan muammo yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz. 93-lik
177. 177. 83-15. 83-15 rakamli telefon qilasizlar. Akamizdan bank to'g'risida ham, i mashina to'g'risida ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar do'stlar. 2.5 ming pullaring bo'lsa, akamiz o'zi yordam beradi. Shunday bankdan pulni olib, nomingizga mashinani o'tkazib beradi. Namangan Norin mashina bozoridan Damas 1 so'ragan akalarimiz bordi mana. Ko'ringlar 2000-yil bardavoy svetda ekan, xudo xolasa bir qator ko'rib, keyin o'zlarining bahosini beraverasizlar. To'rtta balonlarimiz unak shirok yumshoq balonda holatlari yaxshi holatda, pastda yangi deytirdi do'stlar. Aka, salon. Salonlarni ko'ringlar do'stlar. Avtomobilimizning eshigini yon. Stoykalarda polna shifkalari bor. Korobkamiz to'rttalimaga. Stiginalarda chexollari ham o'z o'rnida, magnitofonlarimiz va torpeda qismlarining qoplari. Do'stlar, Damazga rul qo'yilgan mana nilonlarimiz holatlari va avtomobilimizning old shoklarini ko'ringlar. 2000-yil. Hop. 65 tarik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish uchun holatda xudo xolasa. Damazga tofaralardan qo'yilibdi. Mana mana yon shoklarning holatlarini va pollarini ko'ringlar buni. Hop. Sarqoli. Qardasi yig'ib ketishiga. Ya. Ketamiz aka. Bo'ldi, xudo xolasa. Hop, aka, avtomobilimiz motordan rasvodlari qanday? Motor rasvodi. Rasvodi yo'q, ha? 4-tali korobkamiz aka? Ha, 4-tali korobka. Xo'p, narxi qancha so'rayapsiz aka buni? 38 million deyapsiz. 38 million so'm kam bor. Kam bor. Xo'p, mos ovozlari? Yo'q. Yo'q. Aka, bola akkumulyatorlari yangi. Balonlari, akkumulyatorlarini yangi qo'yilgan dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Yo'q. Xo'p. Aka, real xaridorlar narxga 30 atrofida. Gaplashaveramizmi aka? Gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 90li. 214. 0691 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. 2000-yil bardavoy svetda Damas avtomobilimiz. Aka, zinjalari ham joyidami? Ha. Tekshirib olaveradi aka. Xo'p bo'ladi.